Paketlab silos позадон, дробилка deb insho aytiladi. Mola berasizmi, qo'ya berasizmi, sifatına вообще gap yo'q. Assalomu alaykum, Ferma 4 yil kanal obunachilari. Bugungi qilayotgan videomiz sizlarga xudo xolasa manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Videoni o'tirmanglar. Mehnatimizni qadrlab bir dana like bosib qo'yinglar. Baholar дробилка larni вообще arzonlab ketdi. O'zbekistonda eng arzon дробилка, sifatli дробилка bizada. Katta yaxshi zavodlar bilan shartnoma qilganmiz. Bizlarga yetirib berib turibdilar. Kelib turibdi izdi-izina. Xitoyning Xunnon degan shahridan olib kelamiz. Urumchidan Arian tarafi 3,5 ming kilometr. Mindi qaraganda Rossiya yer Urumchidan taraf. Xitoyga borgandan keyin ham Urumchidan Ariani 3,5 ming kilometrdan keladi. Eng yaxshi zavoddan. Sifati zo'r. Materiallari baquvvat ishlangan. Motor 5,5 kilovat 3000 оборот li motor turibdi. Sifatına вообще gap yo'q. Bahosini 3,5 million, 4 million deb kerakmidi u narsa. Izg'orni ham, qurni ham chiqaradi. Video davomida sizlarga batafsil ko'rsatib beraman. Nechik narsa, nechatib ishlayajagini, подарка larni ham beraman, hamma narsasini. O'zbekiston bo'ylab доставка etib beraman. Aytdim-ku boydan boshida, men O'zbekistonda eng arzon дробилка sotadigan bo'laman. Bu narsani hech qo'rqmay bemalol sizlarga aytishim mumkin. Gapimga javob ham beraman, isbotlab ham beraman. Xudo xolasa birinchidan дробилка ni akkanglarni beraman. Tez akkanglar. Дробилка ni qarashinglar akkanglar. Qo'y shu. Дробилка 6 pichoq. Bov brendida ishlangan. Yana pichoqlarni ham o'zi o'yib yozilgan Bov deb. Sifati zo'r. Izg'or quri tanlamaydi. Hozir shu izg'orni qirqib ko'rsatib beraman. Nechik chiqarajagini video davomida ko'rasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка etib beraman. Sifati вообще gap yo'q. Boshladik, bosinglar. Makka shingirik. Haqiqiy silos. Ala дробилка etib chiqaravermaydi. Paketlab silos позадон дробилка deb insho aytiladi. Mola berasizmi, qo'ya berasizmi, sifatına вообще gap yo'q. Качество si yaxshi. Buni bir yaxshi yeri, bu дробилка ni. Uyingizda tok 160 volt olami, 180 volt olami, 200 volt olami, tinglamaydi, ishlayveradi. Chang ham yo'q, boshqasi ham yo'q. Uyingizda mol bormi, qo'y bormi, shu narsa 100% sizga kerak. O'shada nap qural turganlar hammasi заказ da turibdi. Bir kunning ichida 30-40 lagan дробилка shunday Xorazm, Qoraqalpoqni o'zine ketadi. Viloyatlar ham ketadigan bo'lsa, коробка holda berib beramiz. Коробка holda, ochilmagan yashikda boradi. Yana pichoqlarni ko'rib turibsizlar, hech yeridan o'ramaydi. Аккуратный, чистый, yaltirab turibdi, печать langan pichoq. Endi izg'arni qirqib ko'rsatdik, kursini ham qirqib ko'rsatamiz. Qirqing shu bug'doy somonni. Yana yekan deya olib yotibdi. Buni molga bersang, terik ham yemaydi uni. Hozir shu narsa chiqargandan keyin nechta yeyajagini ko'rasizlar, xudo xohlasa, video davomida. Bo'ladi. Bo'ladi, Bobur. Bobur bo'ladi. Yana bir yaxshi yeri, motorning ustida datchiki bor. Uyingizda tok necha ekanini ko'rsatib turadi. Bir tokada qilib beradi. Uyingizda ko'rib turasizda, ko'ngil xotirjam bo'ladi. 206, 207 ketdi. O'chiradi. Endi qarang, bundan chiqqan дробилка, ana shimishkasini chiqarib tashladi. Buni yeydi axir mol. Buni yotg'ona qarang, buni yotg'ona qarang, buni nishkot chiqadi-da shundan. Nishkot deb aytiladi. Buni axir ziyalag'ida emas, hozir bir dana pressing 15 ming so'm. Mana buni chiqarib ona qarang, ana. Mol bormi? Kerak axir. Hech narsa tok emas, oddiy udunitrda ishlaydi. Bu yeridan gashir solasizmi, lablabi solasizmi, tasirlab to'g'rab tashlaydi. Gapni qisqasi, eng arzon дробилка deb bu yerda berdim. Beraman, gapimda duraman. Video chiqqandan keyin 30 kun davom etadi. Bizning manzil Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tuman bozorini oldinda Komizm Ulug'bog' Porot. Mabodo Xorazmdan bo'lsangiz, Beruniydan bo'lsangiz, yo bo'lmasa Nukus tarafdan bo'ladigan bo'lsangiz, yo Buxoro tarafdan bo'ladigan bo'lsangiz, shu bolani bir ko'rib keting, olib keting o'zim deb bir uyingizdan chiqmoqchi bo'lsangiz, kelavering bemalol. Telefoningizga kirib kartangizga yozasiz. Telefonda karta bor-ku. Ferma do'konida desangiz, toshkent yurak keladi. Kartaga kirgizganmiz. Kelasiz, ko'ringlashib, дробилка ni mashinangizga yuklab beramiz. Bahosini 2 milliondan beraman. 2 million. Xohlasangiz qozon набор qo'shib beraman. Bir dana. Xohlasangiz blender, xohlasangiz скоростli original bolgarka beraman. Xohlasangiz скоростli дрель beraman. Xohlasangiz shurpoy beraman, xohlasangiz 200 kilo tarazi beraman. Neda bor bu narsa? Hamma qila olmaydi bu narsani. Men beraman. Falon подарка laringiz bilan bahosi 2 million so'm, yana aytib turgan ishi. Заводской, чистый заводской narsa, yana tok saylamaydi. Garantiyasini 1 yil beraman. 1 yil garantiyasi bilan beraman. Bosib ishlataverasizlar. Shunday narsa. Sifati zo'r. Xudo xohlasa sizlarga bir yaxshi xizmat etadigan narsa. Nishkoti chiqmaydi, malummi tez законный dursa bo'lmasangiz, bir dana дробилка ni olib qo'ying, 2 million nov berib boradi. Hech narsa bermaydi. Shu pulning ichida подарка sini ham beraman. Uyingizga доставка ham etib beraman. O'zbekiston bo'ylab доставка бесплатный. Xorazm, Qoraqalpoq bo'ladigan bo'lsa, olib boradi, o'tni qirqib ko'rasiz. Shopirni qo'lida 2 million berasiz. Bu yerdan подарка ni tanlaysiz. Nima kerak? Bu kerakmi? Bu kerakmi? Bu kerakmi? Daftara yozdirasiz, qog'ozga bizlarga заказ ni berib, 2 telefon nomerini aytasiz. Uyingizga olib borgandan keyin berasiz pulni. Oldindan 1 so'm pul olmaymiz. O'zbekiston bo'ylab доставка deganda, Xudo xolasa, Buxoro trassa, Navoiy trassa, Samarqand trassa, Jizzax trassa, Sirdaryo trassa, Abu Saxiy, oxirgi manzil Abu Saxiyga borib turadi. Shundan kelib ketaverasizlar. Bu yon taraf Bo'ka, bu yon taraf Ohangaron, Angren, G'azalkent, Chirchiq, Qibray taraflar polni kelib Abu Saxiydan olib ketaverasizlar. Подарка sini ham beraman, доставка бесплатный, faqat 2 millionni bilasizlar. 1000 so'm ham qo'shilmaydi. Bugundan chiqqandan keyin 30 kun davom etadi. Tezlashamiz. Eldimiz yana ko'rib turibsiz, bug'doy samon chiqdi, ertaga inshaalloh samon chiqadi, g'o'shlar yana kerak narsa olib qo'ying. Mollarni yonida turadi, аккуратный. Erta azon bilan chiqib turib, hech qismasdan qarab qirqib molni eldan tashlasangiz законный bo'ladi-da, bulashmay аккуратный dursa, molxona yalla shunday bo'ladi. Xudo. Xudo xohlasa, заказ ni beraverasizlar. Bosilgan ko'p объем da keyin. Endi mana заводской ham o't qirqsin, ham makkani початка si bilan un etib bersin, ham izg'ar qirqsin, ham qur qirqsin deydigan bo'lsangiz, universal дробилка. Bahosi ishlatib ko'rsatgandan keyin aytaman. O'zbekistonda hech kim bunaqasini qila olmaydi, men beraman. Eng arzon bahoda beraman. Sifatına gap yo'q. 5,5 kilovat 3000 оборот li mis motorli дробилка universal заводской o'zini komplektida 4 tana сцепка si bo'ladi. 1, 2, 3 o'zida turgan inob bilan 4 tana bo'ladi. Hozir video davomida bu narsani qarang, ichini pichoqlarini qarang, молоток larini deyim bor. Молоток larini deyim bor. Yana vakuumli deb aytiladi. Yuziga qarab otmaydi bu narsa. Shunday zo'r chiqaradi, gurlatib isharat chiqaraveradi. Bundan ishlatasan, ertang makkani salasan, bug'doyini ham salasan, don mahsulotini solsang, evidan un etib beradi, molni sapalab bersangiz, bu ham bir narsa. Kun sayin 7000 so'mdan olmaysan, bug'doyni, makkani olasan, 3,5 ming so'mdan chiqaraverasan. Bu narsa neda bor? Bizada bor. O'zbekiston bo'ylab доставка etib beraman. Buni ham xohlasangiz bir dana 200 kilo tarazi beraman. Xohlasangiz shurpoy oling. Xohlasangiz дрель oling. Xohlasangiz болгарка oling, xohlasangiz blender oling, xohlasangiz qozon набор oling. Oltisidan birisini beraman. Shon tarafdan menga бесплатный kelgan, бесплатный beraman. Hech qanday bahosini 1 gram ta'siri yo'q. Bahosini aytib edim. Qiziqtirib o'tiribman. O'tgan videolarda 3 milliondan 2 million 400 ga tushirdimmi? 100 ming so'm emas, 200 ming so'm arzonlatib tashlayman. Kerakmi? 200 ming so'm arzonlataman. 2 million 200 ming so'mdan beraman. 2 million 200 ming so'mdan sifati zo'rini, garantiyali, 1 yil garantiyasi bor. Bir подарка sini halam birisini qo'shib ham beraman. O'zbekiston bo'ylab доставка etib beraman. 2 million 200 ming so'm faqat aksiya 30 kun davom etadi. 30 kun. Men boshqalar deb 10 kun, 5 kun, 7 kun qo'ymayman. 30 kun qo'yaman. Ana uchun deganda ertang birov uni olishi mumkin, oylikka tushishi mumkin. 30 kun xudo xohlasa hammaga yetadi. 2 million 200 ming so'mdan заводской bosilib yotibdi, po'nt bo'lib. Yana ikki furamiz yo'lda kelayotir. 2 million 200 ming so'mdan menga zo'ra 4 mush дробилка desangiz, men shuni tushunaman. Подарка sini tanlaysiz, tarazi kerakmi ya? Nov kerak, болгарка kerakmi, shurpoy kerakmi, novsi kerak bo'ladigan bo'lsa, tanlaysiz, birisini mut qo'shib beraman. Bu ham shu gap. Xorazm, Qoraqalpoq bo'ladigan bo'lsa, uyingizga olib borib beraman. Ishlatib, ko'rgandan keyin pulni berasiz. Aytajak ishingiz telefon urasiz, подарка ni yozdirasiz, ikki telefon nomeri yozdirasiz, uyingizga boradi, ishlatib ko'rsatib beramiz. Qani zo'ra ko'p maqtading, bu narsani ishlatgani ko'rik qani uchun deydigan bo'lsangiz, yana video davomida izg'ardan boshlaymiz. Makka shingirikni bosinglar. Bir munta borgani yo'q ana. Bu вообще nol. Bu qarang, bunda haqiqiy yine chovutini chiqarib tashlaydi. Ko'rdinglar, bunda katta narsa o'zi bo'lmaydi. Yani qattisini ham, qattisini ham, endi ichkini ham olib tashlaydi yana. Lipirdatib tashlaydi bu narsa. Bunda qarri mollar bo'ladi-ku, 7, 8, 10 do'g'ani, dish tushib qolgani, o'sha ham yeydi buni. Mana qarang, ahvolini qarang buni, ana. Endi bug'doy samonni chiqarib ko'rsatamiz. Obunachilar izg'arni ko'rdinglar, вообще chovutini chiqarib tashladi, tinglamaydi. Makka shingirigi berasizmi, g'o'sh berasizmi, poya berasizmi, yandak berasizmi, dit barini chiqarib tashlaydi. Endi bug'doy samonni chiqarajagini ko'rsatib beraman sizlarga. Bosinglar. Bug'doy samonni ko'rasizlar, obunachilar. Turba kombayndan ichi chiqqan bo'lsa, ishini chiqadi ana. Sifatına вообще gap yo'q. Universal дробилки, заводской. Bahasi 2 million 200 ming so'm. 2 million 200 ming so'm. 100 ming so'm emas, 2 million 200 ming so'm скидка etib berdik. 2 million 200 ming so'mdan beraman. Sifatına вообще gap yo'q. 1 yil garantiyasi bor. O'zbekiston bo'ylab доставка etib beraman. Xorazm, Qoraqalpoq bo'ladigan bo'lsa, shuni ichkilab, yana quri deysizmi, izg'or deysizmi, halan birisini chiqarib ko'rsatib beradilar. Xohlasangiz qozon набор, xohlasangiz blender, xohlasangiz болгарка, дрель, shurpoy, xohlasangiz 200 kilo tarazi. Kimga qiziqarli bo'lsa, aloqa chiqarasizlar. 4 setki bo'ladi. Ina bunda makkani, bug'doyni un etib tashiydi. Ina bunda yarmalab tashiydi. Ina bunda sal iriroq chiqaradi. Ina buni qo'yib turib, ina bu yerine buni qo'ysangiz, bu yerine tashlasangiz, pochakgina полный mollara kapagini chiqarib beradi. Sifati zo'r, xudo xohlasa, zakazni beraverasizlar. Sizlar uchun xizmatdamiz. Buni aytishimiz sababi bu narsa bir 10 dana, 5 dana chiqarib reklama emas, qiziqtirish emas. Bosilib yotibdi, challa desanglar yetadi. Aytib o'taman, yana tushuntiraman. Toshkent taraflar, Surxondaryo taraflar e'tibor berib turing, Qashqadaryo e'tibor berib turing. Buxoro trassada beradi. Navoiy trassa, Samarqand trassa, Jizzax trassa, Sirdaryo trassa Abu Saxiya borib to'xtaydi. Toshkentning любой tarafidan keladigan bo'lsalar, bu yon taraf Bo'ka bo'ladimi, Yangi yo'l bo'ladimi, aryan taraf Ohangaron, Angren, Chirchiq, G'azalkent, Qibray taraflar kelib Abu Saxiyadan olib ketaverasizlar. Bahosi 2 million 200 ming so'm, faqat 30 kun davom etadi. Подарка sini birisini tanlaysiz, vajini ko'rib olgandan keyin pulni berasiz. Oldindan pul olmaymiz. Ikki dana telefon nomeri yozdiring, подарка sini yozdiring, uyingizga bir mulkli bo'lib qoling. Bu narsani pul to'lagandan yaxshisini to'lagan yaxshida, bir mashinli narsadan bu bunday qaraganda. Ha, bir oluving kerak, bir necha yillab xizmat etuv kerak sangada. Ha, olsang bir motor tufta bo'lib yo bir yerdan, bir Urumchidan olib kelib 1 million 800 ming so'mlik narsani maqtab chiqarib o'tirganimiz yo'q. Haqiqatdan ham 3 million 200 ming so'm sotildi, undan 2 million 800ga tushdi, 2 million 400ga tushirdik. Faqat xalq bo'lsin, foydalansin. Bizani obunachilarimiz ko'p O'zbekistonda, bunday qaraganda bizani ko'pchilik biladi ham, taniydi ham. Bahasi 2 million 200 ming so'm, faqat sizlar uchun 2 million 200 ming so'm. Подарка si, доставка si ichida, бесплатный, мут beriladi. Подарка si, доставка si ham мут. Faqat 2 million 200 ming so'm дробилка to'laysiz, подарка lar ham bo'lasiz, дробилка ham bo'lasiz. Aytacagimiz sababi mashin dedimku, bu narsa bir marta olishingiz kerak, sizdan necha yillab xizmat etuvi kerak. Olsang boshqa yerdan bir vilevi bir tuftasini tushib qo'ysangiz, misoli qirqsang, bunday qirqmasa, o'rtasini o'rab qolaversa, soli somonni izg'or qirqsang, izg'orni chiqarmasa, aytganingga etmasa, motorni kuchi yetmasa, a nechatasanki olib borasan, molxona kaptondan qo'yib qo'yasan, uni foydalanmaysan, metololmaysan. Bunday yotaver. Bu narsani foydalanasiz, ichine qarang, buni ichine qarang, чётко turibdi, o'ramaydi ichine. Yana bu vakuumlar ham qo'yilgan, bu materiallari qalin ishlangan. Bir ko'tarib ko'ra olaman og'irligini, qarang asta. Ana op og'ir дробилка bu. Balonlar ham bor, avtomatlar ham qo'yilgan. Yana bir yaxshi yeri, buni tokning nechaganini ko'rsatib ham turadi, o'zida ekrani bor. Yana mana 183 kelib turibdi. Motorni kattaligini qarang, to'rt barmoq yere tegidi yo'q, katta motor qo'yganlar. Ishlaydigan bo'lsak, haqiqiy ishlaymiz. Endi ishlamaydigan bo'lsak, bizlarga kerak yo'q, ishlamaymiz. Ina, в общем, заводской narsada vibratsiya bo'lmaydi, qaltiramaydi, tap tekis ishlaydi. Xudo xohlasa, sizlar uchun xizmatdamiz. Kimga qiziqarli bo'lsa, bir reklama emas, faqat sizlar uchun foydalaninglar, bo'lgan vaqtini olinglar deb turibman. Заводской narsa, 2 million 200 ming so'mdan beraman, подарка sini ham beraman. Xudo xohlasa, sizlar uchun xizmatdamiz. Bundan ham zo'r zo'r, toza olib, O'zbekistondan hech kim ekkamagan narsalar ekkanyapmiz, individualda qo'yib boraveramiz. Gapimga javob beraman. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Mehnatimizni qadrlab, bir dana layk bosib qo'yinglar. Individualda sizlar bilan ko'rishguncha.